Toshdan tushma. Ishdan chiqqanim yo'q domla. Nima tiqib qo'yding? Ishdan chiqqanim yo'q. Nima tiqib qo'yding hozir? Ishdan chiqqanim yo'q man. To'xta, qayerga toshdan tushma. Ishdan chiqqanim yo'q domla. Nima man seni Ushbu Gentramizga biz kamera o'rnatib berganmiz. Bu mashinamizga kamera qo'yib berdik. Agar kim kamera qo'yilgan joyni topsa, kommentariyada yozib qoldirsa, zo'r sovg'amiz bor. Bitta harakat qilib ko'ringlar. Bu Gentramizga biz ideal holatda yashirin kamera o'rnatib berdik. Bilinmaydi umuman, озвучка lari bor. Undan tashqari Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. Bu mashinaga GPS qo'yilgan, Wi-Fi router qo'yilgan, undan tashqari kamera qo'yilgan, ovoz yozadi. Любой davlatdan bemalol kuzatib o'tirsanglar bo'ladi. Qayerda yurgani, nimalar bo'layotganini mashina ichida bemalol kuzatsanglar bo'ladi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilinglar. Barsetkan qistirdilar, kamera kuzatib ketyapti, ko'rayotgan aksessuarlar hammasida kamera bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, yashirin kameraga murojaat qilinglar.